Assalomu alaykum. Fanimiz tarixiga qiziqadigan muxlislar. Bugun men sizlarga bir ajoyib zamondoshimiz, yirik olim, fidoi inson Qosimjon Sodiqov to'g'risida gapirib bermoqchiman. Odatda ko'pchilik eng dolzarb hammani qiziqtiradigan narsalarga qiziqishadi, ana shu sohada faoliyat olib borishga harakat qiladi. Lekin Qosimjon Sodiqov unaqa emas. Hamid Sulaymon nomidagi qo'lyozmalar instituti faoliyat ko'rsatayotgan paytda Aziz Qayumov rahbar bo'lganda Qosimjon Sodiqov shu dargohda ishlagan va Türkiy yoki Uygur yozuvi degan yozuvni o'rganishni boshlagan. Bu yozuvni asosan Uygur bitikchilari shu yozuvda yozib, hozirgi kunga kelib Mo'g'ulistonni mumtoz yozuvi deb tan olingan va ana shuni o'zlari uchun madaniyati, tarixi uchun qayta tiklashmoqchi. Endi bu Mahmud Qoshqariy tomonidan Türk yozuvi deb atalgan. Timuriylar davrida Uyg'ur bitikchilari tomonidan ma'lum darajada joriy etilgan, hujjatlar yaratilgan, hatto Timuriylardan oldin ham va Timuriylar davrida Meroshnoma degan asar yaratilgan, keyin Tazkiratul Avliyoni shu yozuvda bitilgan turkiy tarjimasi bor. Keyin Qutadgʻu Bilikni bir qoʻlyozmasi bor va boshqa asarlar ham koʻchirilgan. Mana shu Qosimjon Sodiqov bir necha yil davomida mana shu narsalarni oʻrgandi, keyin yaxshi bitta shogird tayinladi. U yigit ham hozir fan doktori hamda sharqshunoslik institutida mumtoz adabiyot kafedrasini rahbari sifatida hamda matnshunoslik va manbashunoslik asoslari degan bir ajoyib o'quv qo'llanmasini yaratdi. O'quv qo'llanmasi 17 yilda chiqdi. Endi man Qosimjonni bir nechta ilmiy konferensiyalarda uchratganman, uni ma'ruzalarini eshitganman. U judayam jiddiy olim, har bir so'zini zarshunos sifatida qadrlaydi, ishlatadi. Endi bu yerda mana matnshunoslik va manbashunoslik asoslari degan qo'llanmani qilibdi. Endi mana shu qo'llanma asosan juda ham yaxshi. Endi mani bitta istagim bor edi, bu yerda ustoz Muhammadjon Hakimov o'sha manbashunoslik atamalarini yaratgan, bu yerda qo'lyozma muqovasi to'g'risida ketyapti. Qopqoqlik muqova deydi, bu ruschadan tarjima. O'zbekchada o'sha qopqoq degan narsani o'zbekchada labaki deyiladi. Bu mani bitta aytgan gapim Qosimjonni bilimini, zahmatlarini kamaytirmaydi, lekin mana shu sohada qilingan ishlarga e'tibor berilsa yomon bo'lmaydi. Umuman mana shu Qosimjon Sodiqov deb zamondoshim, tanish do'stim borligidan man mamnunman. Mana u do'stimizni man aytgan darsligi bu o'quv qo'llanma juda ham foydali. Mana shu ko'rsatuv sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lasizlar deb umid qilaman. Salomat bo'linglar.